Assalomu alaykum hamkasblar. Demak, o'tgan darsimiz bo'yicha hamma o'sha kategoriyalar bilan fanlarni yaratib chiqqan bo'lishlaringiz kerak. Demak, hozir men o'sha yana bir marta o'sha narsani ko'rsatmoqchiman. Mana otam bakalavr, maxsus sirtqi shu yo'nalishda 3-kurs talabalariga plastik anatomiya fani. Shu fanni kiritishda hozir bitta fan misolida ko'rsataman. Sizlar xuddi shu iyerarxiya bo'yicha hamma fanlarni kurslik ismida tayyorlab chiqqan bo'lishlaringiz kerak. Tizimda ham joylab chiqqan bo'lishlaringiz kerak. Hozir mana 3-kursni bosib, создать новый курс deyman. Va o'sha plastik anatomiya. Demak, mana bu formulasi bor edi. Formulasini biz mana bu Excelda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha bizan holatda bakalavr bunisi maxsus sirtqi demak yo'nalish kodi 500 5 1 0800 5 1 2 3 1 0 800. Bu Excelda ham obязательно yuritib ketayotgan bo'lishlaringiz kerak. Ertaga talabalarni import qilganimizda mana shu Excel'dan foydalanamiz. Juda ham kerak bo'ladi. Demak, kursini kiritamiz. 3 fan plastik anatomiya va bunga formula bo'yicha yozishimiz kerak. Mana bunaqa tartibda yoki xohlagan tartibda. Bizda hozir shunda 5 1 2 3 0 800 chiziqcha 3-kurs chiziqcha yoki mana buni boshiga maxsus sirtqi deb qo'yishimiz ham mumkin yo'nalishda ham chiziqcha PA ya'ni plastik anatomiya. E'tibor beramiz, harflarni ham hisobga olish kerak. Katta, kichik, qanaqa belgi qo'yilsa, xuddi shuni kopiya qilish kerak va probilda qolib ketmasligi kerak. Bu yerda ham, Excelda ham. Ya'ni bitta probil ham ertaga muammo tug'diradi. Shuni hisobga olinglar. Aynan birinchi yozib, keyin shuni kopiya qilib bu yoqqa joylashtirish kerak. Xo'p, keyin ikkinchi narsa, mana bu включить degan narsani olamiz. Hozir sizlarni holatda o'sha yaratib chiqqan bo'lsalaringiz, hozir ko'rsataman qanday qilib buni o'qilishdi. Olinadi. Keyin kurs haqida qisqacha ma'lumot. Hamma mana bunaqa o'sha papka qilib fanlarni tayyorlab qo'ygan bo'lsa, o'sha ishchi dasturdanmi bu joydan kurs haqida ozroq qisqacha ma'lumotni mana yopib qo'yaylik hozir. Demak, kurs haqida qisqacha ma'lumotni shu yerdan olamiz. Joylashtiramiz. Demak, mana bu yerga rasm qo'yishimiz kerak. Oldindan kurslarga rasm tayyorlab qo'ygan bo'lsalaringiz, o'sha demak, rasmni qo'ygan ma'qul, fanga mos rasm topib, u albatta dizayniga ta'sir qiladi. Xo'p, format kursa. Mana shu joyda bitta narsani aytib ketishim kerak. Birdaniga mana bu yerda masalan mavzular hozir bizda 5ta bo'ladigan bo'lsa, birdaniga nechta mavzulikni tanlab ketsak, o'zi taqlab beradi. 5ta deb. Keyin mana bu yerda predstavleniye kursada pokazat odin razdel na stranitsi deyish kerak. Shunda bizda dizaynimiz xuddi mana bu holatda chiqadi. Ya'ni blok bo'lib chiqadi. Agar mana hozir buni hozir o'zgartirsam, agar kim xohlasa mana bunaqa sifatda bitta sahifada ochiladigan qilishi ham mumkin. Bu uchun o'sha redaktirovat nastroyki deganim va mana bu yerda o'sha показать mana bu holatida qolgan qolsa, birinchisidagidek holatda qoladigan bo'lsa, ko'rinishini hozir ko'rsatib beraman qanaqa holatda bo'lishini. Demak, mana ya'ni o'sha hamma mavzular bitta sahifada ochilishini istasalaringiz, o'sha holatda, ya'ni birinchisini tanlaysizlar.
blok holatda, ya'ni dizayni o'zgacharoq xohlasalaringiz, o'sha ikkinchi qismdagi holatdagidek tanlab qo'yishlaringiz kerak. Chizma geometriya misolida hozir ko'rsatdim. Bunga chalg'imaymiz. Qanaqa ko'rinishini ko'rsatish uchun mana bu blok. Har bitta blokka kirganda bitta mavzu chiqadi. Keyingi mavzuga mana bu knopka bilan keyingi mavzuga o'tishi mumkin bo'ladi. Shunda chalg'imaydi-da, butun hamma mavzular bitta sahifada chiqmaydi. Xo'p. Demak, ikkinchisini tanlaymiz. Внешний вид. Mana bu yerda ham bu yerda hammasi to'g'ri turibdi. Amnem da deb qo'ysak ham bo'ladi. Fayl для загрузки максимально 2 GB, ya'ni undan o'zi yuqori qilish o'zi to'g'ri emas deb o'ylayman. 2 GB chunki videolarimizda 2 GB dan oshib ketsa juda ham katta hisoblanadi. Включить осложнение да turibdi. O'zi buni teginishlar shart emas. Hozir oxirida aytib o'taman qaysilarni teginishni. Grupповой rejim bular ham shart emas. Bu ham shart emas va tagli ham shart emas. Сохранить и вернуться deymiz. Demak, o'sha sahifaga qaytdim. Endi hozir masalan, kursimni o'zini topishim kerak bo'ladi. Kursni o'zini topish uchun men hozir oddiy mana bu holatdan tekshirib ko'rish, ochib topish mumkin dostup. Yoki mana holat ko'rib turibsizlar. 5 ta mavzu yaratib berilgan va ushbu holatda bo'mbo'sh. Sizlar hozir kursni yaratganlaringizda taxminan shunaqa bo'mbo'sh holatda hamma kurslar chiqadi, faqat rasmsiz. Har bitta kursda ichiga kirasizlar-da, mana bu yerda redaktirit nastroyki deysizlar. Ya'ni hozir masalan shu paytgacha tushuntirgan narsalarim sizlar qilmaysizlar deyarli. Qilib qo'ygansizlar uje fanlarni ochib. Sizlar mana shu jarayondan asosiy ishni boshlaysizlar, ya'ni fanni o'zini kirasizlar ichiga. Redaktirit nastroyki deysizlar. Boya aytganimdek, mana bu yerda galochka bo'lsa, olib tashlaysizlar. Kurs haqida qisqacha ma'lumot qo'yasizlar. O'sha tayyorlab qo'ygan Word fayllaringizdan tayyorlab qo'yilgan rasmlaringizni yuklab qo'yasizlar. Format kursiga kirib, mana bu yerda ikkinchisini belgilaysizlar. Внешний вид. Так, mana bu yerda количество объявлений 5 ta qilib qo'yasizlar. Fayl загрузки bulari qoladi. Qisqasi qoladi. Сохранить и показать deysizlar. O'sha narsa qilgandan keyin sizlar ham xuddi mana shu ko'rinishga kelib qoladi. Mana shu holatda bo'lib qoladi. Har bitta mavzularni o'zi yaratiladi bloklari va bo'mbo'sh nomimiz ko'rishimiz mumkin. Endi qiladigan keyingi ishimiz mana bu tugmani bosib rejim redaktirovaniyani yoqamiz. Ya'ni sozlash rejimi. Ushbu holatda bizga har bitta mavzu to'liq ochib beradi. Ya'ni mavzular bo'yicha boyagidek blok ichiga kirmasdan redaktirovat rejimida ochiq turgan ma'qul. Birinchi qiladigan ishimiz o'sha fanimizda umumiy fanga tegishli ma'lumotlarni qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana mavzulardan boshqa umumiy fanga tegishli. Hozir bizlar rasm bilan kurs haqidani deyarli qo'shdik. Demak, bizda qoladi baholash mezon, fan dasturi, ishchi dastur, elektron adabiyotlar va buning ichida o'sha adabiyotlarimiz bor. Demak, birinchi o'sha tepa qismidan boshlasak, fayl deymiz, dabavit qilib, mana e'tibor bering. Mana bularni bosib olmasdan dabavit element ili resurs bosamiz. Mana bu spiskamiz chiqadi. Spiskadan eng pastiga tushamizda fayl deymiz. Dabavit tugmasini bosamiz. O'sha dabavit tugmasini bosganimizda birinchi masalan bizaga baholash mezoni qo'yishimiz kerak. Tak. Baholash mezoni yo'nalish bilan qo'ysa ham bo'ladi, faqat baholash mezoni deb qo'ysa ham bo'ladi nomini. Opisaniya shart emas. Fayl o'zini yuklaymiz. Demak, mana baholash mezoni. Endi hozir bu yerda men boshqa fannikini qo'ygan bo'lishim mumkin, taxminan oldim. Sizlar o'z o'sha fanga tegishligini qo'yishlaringiz kerak bo'ladi.
Так, bir de размерлерini yine xohlasalar çıkarışlarınız mümkün. Tipi, razmeri ve başkalarını. Lekin bu kereksiz ma'lumot opisaniyani ham olib tashlasangiz bo'ladi. Так. Отображать на странице курса чиқади, ограничение керак эмас, выполнениясини қарайлар. Талабага биза шу қўйиладиган талабимиз бўлиши мумкин. Яъни баҳолаш мезонини у кўриб чиқиши мажбуриймми ёки шарт эмасми? Ручно белгилаб кетса ҳам бўлади. Ancha baholash mezoni hozir ularga shart emas. Men hozirgi qo'yadigan faylimga nisbatan shu uchun mana bu ruchna usulda talabalar men buni ko'rib chiqdim deb belgilashi mumkin qilib qo'yildi. Va saqlanit i vernutsya kursu deyman. Mana bizada baholash mezoni qo'shildi. Xuddi shunaq qilib qolgan fayllarimizni ham joylashtiramiz. Demak, fan dasturi файл yükleyemiz. Так, ma bu şart emas opisaniye. Bunda ham xuddi shuni ruchna kiritsa bo'ladi deymiz. Saqlanit vernutsya kursu. Keyingisi. Demak, ishchi dastur. Yoldaştıramız. Ayağını yükle koyarız. Sahneyin yürüyücü kursu. Demek, asosiy adabiyotlarını, yani adabiyotmaz, kurs getirdik işle, işte, bakolaş mizanı, fan dasturu, işçi dasturu koşuldu. Yine koşunca adabiyotlar için, karemiz, bir de hazır papkanı bilgilaşımız gerekiyor. Çünkü, eğer bize de bitta gina qo'shimcha adabiyot bo'lib qolsa yoki ikkita bitta bo'lsa, ularni ham xuddi shunaqa fayl qilib ham qo'shib qo'yishlaringiz mumkin mana bularning tagidan. Fayllar juda ko'p bo'lsa, qo'shimcha adabiyotlar papka qilib qo'ygan ma'qul, chunki aralashib katta bo'lib mavzularni ko'rishda ham xalaqit berish mumkin, shuning uchun papka dabavit deyman hozir. Masalan, qo'shimcha adabiyotlar. Xo'p. Bunda ham xuddi shunday. Faqat bunda fayllarimiz ko'p. Elektron adabiyotlarni haykaltaroshdik. Yuklaymiz. Demak, odam anatomiyasi yuklaymiz. Megabaytlik juda kattalari ham bor ekan. Sekinroq yuklayapti. Demak, plastik anatomiya. Ne? Odatda o'zi bo'lsa 3 ta ortiqcha yana bo'lishi mumkin. Balki 4 tadir. Ne megabayt ekan? Hajmi qancha ekan bu? Ha, 50-60 megabaytliklari ham bor ekan. Çünkü hazır o vaktimiz kal etti. Ahirgisi nasıl bir şey çözmek? Böyle. Ben bir yerde parayımız kare. Atabrajı sidirjimi papki. Yani hazır bize az mana dublir qilsam, o'sha sahifasiga qaytsam, yana diktray berdi. Mana bu yerda papka ochiq holatda ham ko'rsatish mumkin yoki papkani ichiga kirish majburiy qilish mumkin. На отдельной странице встроенный на странице курса. Keyin buni выполнение элемента курса shart emas. Masalan, saqlanit vernutsya kursi deyman. Qaranglar, bunda farqi nimada? Bunda hozir bir to'la papkanın içindeki faylını açıp koydu. Yani bitti bana tabulyatsa diye utkızıp kuşumcu adabiyatlar deyip tekme tek. Yani bu sahifanın uzu da bir tane papkanın içine kirmeye açıp imkaniyatı var. Yani bitti hazır nastroykanı kılsam. Na adenli stranitsi deysem
Unda kanak kolatta bula. Unda mana papkan içigi kirish kerak va fayllarni butunlay papkasi bilan ko'chirib olsa bo'ladi yoki ina redaktori to'lada chiqmaydi. Bitta-bitta ko'rib skechat qilib o'qish mumkin bo'ladi. Qo'shimcha adabiyotda. Demak, menimcha tushunarli bo'ldi bu. Hozir bitta papka qilib qo'yaman, chunki men bu asosiy adabiyot fanga tegishli adabiyotlar istalgan mavzuni ichiga kirganda ham chiqib turadi. U qancha joyi ko'p egallasa shuncha noqulaylik tug'diradi. Shuning uchun papka qilib olib qo'ygan ma'qul. Shu asnavnoy mana shuni ma'lumotlar bo'lsa yetarli. Bular majburiy emas. Bo'lsa qo'yishlar bo'ladi. Bu majburiylar mavzuli ma'ruza matni bilan o'sha taqdimotlar bo'lishi kerak lekin. Xo'p. Demak. Asosiy fanga tegishli ma'lumotlarni joyladik. Endi mavzularga o'tamiz. Mavzularning nomini birinchi to'g'rilab chiqishimiz kerak. U uchun qalamcha tugmasini bosamiz. Va mana bu papkamizda mavzularning nomini kopya qilib o'sha joyiga qo'yib enter tugmasini bosamiz. Mavzumuzda qo'yamiz. Bo'ldi, mavzularni qo'shdik. Endi har bitta mavzuni ichiga materiallarni qo'shishimiz kerak. Ya'ni birinchi mavzudan boshlasak, hozir taxminiy ma'lumotlarni topib qo'ydim. Shu boyagi safar ulgurmaganim uchun topilganda baribir ish unumliroq ham ko'zga ko'rinadiganroq bo'ladi. Demak, mavzuni nomini qo'yganimizdan keyin davavit element ili resurs tugmasini bosamiz. Va birinchi navbatda bizga fayllarni yuklab chiqamiz, oson bo'lgan ma'lumot uchun, oson bo'lgan ish uchun. Demak, bizda fayllarda qaraymiz. Men nima qilib chiqqanman hozir bu yerda? Birinchisi mana Word shaklida buni o'sha talaba kirib sistemada o'qish holati uchun ko'rsatmoqchiman bu ma'ruzani. Istasalaringiz Word shaklida ham yuklab qo'yishlaringiz mumkin. Lekin Word shaklida emas, men hozir bu ma'ruza matnini mana taqdimot shaklida, shu Word taqdimot shaklida qilganman. Talaba taqdimot shaklida o'qishi mumkin. O'shanda birinchi ma'ruza taqdimoti demak, fayl yuklaymiz. Birinchi mavzuga kiramiz. Ma'ruza matni taqdimot. Yukladik. E'tibor beramiz. Внешний видni berganda mana bu joyda avtomatik emas, внедрит deymiz. Shunda talaba skechat degan narsa chiqmaydi-da, sistemani o'zida PDF shaklida ochib beradi. Agar ma'ruzaga hech qanaqa opisaniya qo'ymasak, mana bu galochkani olib tashlaymiz. Demak, e'tibor beringlar shu joyiga. Xo'p, общий настройки, ограничение доступа. Bu taqdimotlarga kerak emas. Выполнение элемента курсига ham masalan galochka bilan qilib ketsa bo'ladi, chunki ma'ruza matniga majburiy qilamiz. Kimdir agar ma'ruza matnini o'sha sahih veb-saytda o'zida o'qiydigan shaklda qilmasa, unda obязательно mana shu taqdimot yoki ma'ruza matni skechat qilib yoki saytda ko'radiganlarini mana bu yerda Bunda отображать элемент как выполненный деп студент должен посмотреть этот элемент, чтобы он считался выполненным деген түгмән без бер қойышларыз керек ойлады. Шунда талаба галочканы басып кетмеді, мәжбури хатта ошо сахифага өтүшке, тақдимотты ачышке, эч болмаса бир мәрте мәжбур болады. Хәзер халатта без қошмаганбыз үчүн мен буны қоймаймын. Так. И сохраните вернуться к курсу дейміз. Демек, мана бірінші тақдимат қошылды. Хазы, яны бір-бір еслат өтемін. Бізді
tugmalar bor degani rejim redaktoriyunda o'tiramiz degani. Keyin yana bitta ma'lumot, mana bu o'sha mana bilan joyini xohlaganday, masalan, birinchisi boshqasini kiritib qo'yibman, nimandir noto'g'ri kiritib qo'yibman desalaringiz, ular joyini bemalol o'zgartirib, qaysisi ketma-ketligini to'g'rilash yoki adashib ikkinchi mavzuga emas, birinchi mavzuga kiritib qo'yibman desak, bemalol u mavzudan bu mavzuga ko'chirish imkoniyati bor. Shu ushlab tortib, xohlagan mavzuga ko'chirib olishlaringiz mumkin. Masalan, hamma ma'lumotlarni birinchi mavzuni o'zida shakllantirib, bitta-bitta keyin ko'chirib chiqishlaringiz ham mumkin. Endi kimga qaysi qulay bo'lsa, shu bo'yicha ishlaydi. Demak, biz taqdimot qildik. Hozir o'sha mana bu narsa bor degani rejim redaktivni bu holatda talabalar ko'rmaydi. Bu faqat o'sha administrator ma'lumotlarni kiritish holatida turamiz. Mana bu o'sha krest tugmasi bor holat. Uni o'chirish uchun esa завершать редактирование bosishimiz kerak. Va ushbu holat mana talabalarda chiqadigan holat. Ya'ni talabalar shu holatda ko'radi yoki sozlash rejimida bo'lmagan paytda shu holatda ko'riladi. Demak, mana mavzuga kiramiz va boya aytganimdek, ma'ruza matni taqdimotini saytda o'zida ko'rishni belgilovdik. Shu uchun mana saytda o'zida avtomatik PDF-imiz ochilib, talaba o'sha PDF-ni saytda ko'rish mumkin. Ya'ni skachat qilib o'tirish shart emas. Orqaga qaytamiz. Hozir birinchi holatdagidek agar qolib ketgan taqdirda edi, u qiyin bo'lardi. Talaba ko'chirib olib, keyin addini PDF ochadigan dasturdan uni ochib o'qish kerak bo'ladi. Bitta tizimni o'zida bajarmaydi. Shu qiyinchilik tug'dirish mumkin. Shuning uchun e'tibor beringlar, mana shunaqa qilishga harakat qilishimiz kerak. Keyin mana bunaqa holat bo'lishi mumkin. Mana birinchi mavzu mana bunaqa narsa chiqib qoldi deb adashib yurmanglar. Mana bu yerda sizlar qaysi sahifada o'tirganlaringizni ko'rsatadi. Masalan, har doim fanni o'ziga chiqib olishlaringiz kerak. Ya'ni mana bu yerda kategoriyalar ketgan, mana bakalavr, maxsus sirtqi yo'nalish, 3-kurs plastik anatomiya. Sizlar masalan keyin bitta kurs tugatganlaringizdan keyin ixtiyoriy kursga kirib, mana bu ular orqali kategoriyani ixtiyoriyini bossalaringiz, mana hozir mana bunaqa sizlarga menyu chiqadi. Boyagi fanlarni topolmay yoki mana bosh sahifada qiynalib topadigan holat bo'lmasligi uchun mana shu yerdan ochib bitta-bitta o'sha mana maxsus sirtqi, mana shu yo'nalish, kursi va fan bosamiz, shu fanga o'tib ketadi. Xuddi shunday sizlar hamma fanni mana shu kategoriyalar bo'yicha yursalaringiz, ketma-ketlikda qo'shasizlar demoqchiman. Demak, taqdimotni qo'shdik, davom etamiz. Keyingi fayl. Bun taqdimotni qo'shdik. Keyin mana bu yerda qo'shimcha taqdimot bor. Bu prezentatsiya o'sha fanga doir bu. Bu masalan ma'ruza matnini taqdimoti bo'ladigan bo'lsa, bu iminni o'qituvchining prezentatsiyasi. Men aytmoqchi bo'lgan, mana bu ma'ruza matni taqdimot bo'lishi shart emas yoki mana bu ma'ruza matni fayl sifatida qilish shart emas. Ma'ruza matnini mana bu yerda mana bu fanni ko'rsalaringiz bo'ladi. Biz faqat mana ma'ruza ma'bu ya'ni leksiya sifatida qo'yganmiz. Ma'ruza matni e'tibor bersalaringiz yo'q. Endi bu yerda hozir taqdimot yo'q. Taqdimotlarni adjeni fayl qilib qo'yganlaringiz ma'qul. Ma'ruza matnini mana bunaqa qo'yishni tavsiya beraman. Xo'p. Bo'ldi, endi davom etamiz. Taqdimot. Birinchi taqdimot. Yuklaymiz. Внешний вид. Afsuski buni внедрить qilmaganimiz ma'qul, chunki PowerPointni talaba majbur emas saytda ko'rishi, uni qo'shimcha sifatida skachat qilib olib ko'rishi mumkin. Keyinchalik PowerPointni tizimda ko'rish noqulay juda ham. Va u внедрить qilish imkoniyati ham mavjud emas. Shu yerda xolasalas предыдущий скачивание yoki avtomatik qo'yganlaringiz ma'qul, o'zi o'sha to'g'ri qo'yib beradi. Ya'ni skachat qilib
ограничение доступа керемас, выполнение, яне худшне ручное кылсем булады, бу кошумча маалымат сыпатты. Бөлү кыскасы мен айтмакчы болганым, мага бу кошумча файллар маруза матны ёки мухим болмагандан ташкары файлларны оддий шуне белгилеп, файлды белгилеп добавить дейсиле. Масалан амалий машгулотту алсак. Мен биринчи амалий машгулот аламыз, кошамыз. Birinci malumlar şorot kuştik. Sahranit. Tak. Hammasını uz bir ağa tuğru durdu. İçinde kılıçlarız gereken. Sahranit bir nutsa. Yani tez buladı. O zaman sal çukurlaştım bayağı kısımladı. Eğer sizler PDF buladıken buysa PDF saytta uzda okuş gereği buladıken halatladı. Bayağı funksiyelerini işletseleriz buladı. Hammasını skeçet kıladıken halatlardı ise şunu adı koyup dabay dabay kılıp geçişleriz mümkün. Şimdi azı maruza takdimatı, takdimat amali maşgulat. Gitmek etliğim doğru gülü. Kim ise, bana bu yan kuşumca kitap sıfatı teşekkürlü. Teşmesem, anatomiya kitabı. Misal üçün, anatomiya kitabı. Kim abi, bir çizikçe degen narsam bu içeyim az toktalaman. Загрузить. Yükladık. Bunda ham xuddi shunaqa. Sahranit vernutsa. Qaranglar, mana bir hammasi bir chiziqcha bo'lish shart emas. Nima degani bu? Bir chiziqcha, bir chiziqcha kerak bo'ladi. Test, topshiriq va o'sha ma'ruza matni, leksiya ko'rinishidagilarda. Mana bu yerda ma'ruza taqdimoti deb qo'ysak ham bo'ladi. Keyin qisqasi nomini kiritishda mana shu joyda qulayligi bor. Ya'ni sizlar mana shu qalamchani bosib, o'zgartirib enter bosishlaringiz kifoya. Mana bu menga refleks bo'lgan bir chiziqcha deganim, u o'sha dasturlarni berishda kerak bo'ladi, ajrata olish uchun. Chunki hamma mavzuimizda ma'ruza taqdimot bo'lishi mumkin. Keyinchalik u qaysi mavzuga tegishligini ajrata olish uchun bir chiziqcha deb qo'ygan ma'qul. Lekin bularga bog'lanmagani uchun ko'proq test, topshiriq va leksiya ko'rinishidagi ma'ruza matniga bog'liq narsalar bo'lgani uchun o'sha majburiy 5 minut o'tirish kerak, 10 minut o'tirish kerak. Mana shunga yoki testni mana shuncha bahodan yuqori bo'lganlarda o'shalarga bir chiziqchalarni qo'yish ma'qul. Bularga shart emas. Xo'p. Taqdimot yukladik, bo'ldi. Maruzanın özü kalıptı. Demek davet elementi resurs itibar veremize. Ben şu carayonu sal başka çırak. Başkaladan. Bula adli tiz tiz kuşulgen bula. Leksiye tükmasını basağımız. Bu yama şahit kemde bize maruza takdimatı, maruzanın matını word şekilde koyup kitsegen buylardı. Şu mabuk usulü juda kolay talabalarga ham mobilni prilojeniyalarda o'qishga ham juda qulayligi uchun iloji boricha harakat qilaylik mana shu leksiya funksiyasidan foydalanishga. Lekin majburiy emas hozir birinchi qadamimizda. Kontent tezroq to'ldirib olib, keyin qilib chiqamiz desalaringiz ham qarshiligimiz yo'q. Hozircha faqat o'sha material, o'sha fanga tegishlisi bo'lsa, talaba ma'lumot qanday iloji bo'lsa ham qanday qilib olish kerak yo'li bo'lsa bo'ldi. Demak, leksiya добавить deymiz. Bir, bunda obligatorlu bir çizikçe maruza mat ne deyimiz. Bunda koyuşumuz gerek, leksiyayla koyuşkende. Kısaca malumat verirse bu ilada, bunun nastroykalarını birma bir ütüp çıkalım. Demek, отображает индикатор выполнения да, показывает меню да de koyuyla. Çünkü koyuşumca menüde, şu mavzuları, cluster dedik bayağı, harfın mavzularını keyingi qadamlarni ko'rib olish imkoniyatini qo'yganimiz yaxshi. Dostupnost bu shu holatda qolish kerak. Kontrol proxojdeniya mana bu joyi ham bor. Ya'ni talaba ushbu darsda leksiyani necha marta ko'rib chiqishi mumkin. Ya'ni o'sha kamida necha marta ko'rib chiqish kerak degan ma'noda ham tushunsa bo'ladi. Nima deganda bir marta kamlik qiladigan bo'lsa 3-4 marta ko'rib chiqish imkoniyati bo'lsa, hozircha shu holatda qolsa bo'ladi.
Keyin ikinci madde kirganda talaba hozir shu holatda bo'lganda ikinci madde kirganda sen bu kursda o'qib chiqqansan, yana o'qishni xohlaysanmi degan yozuv chiqadi. Shunda farqi bo'ladi. Demak, atsenka unga o'sha qanaqadir ball baholashdi, qo'yishdi, lozim ko'rsalari hozir ballni qo'yib ketish kerak bo'ladi. Bo'lmasa bu qismga tegin masalalardan bo'ladi. Общий настройки модуля berdi ham shart emas deginish. Ограничение доступа. Birinchi ma'ruza bo'lgani uchun bunga hech qanaqa biza ограничение qo'yishimiz kerak emas. Mana bu joyi muhim. Выполнение элемента курса. Bunda bu leksiyani tanlaganimiz sababli обязательно oxirgisini tanlashimiz kerak. Va bu yerda nima, ya'ni talaba ushbu ma'ruzani o'qidi deb tizim hisoblaydi qachonki deb ketilibdi. U ko'rib chiqish kerak, bir marta kirish kerak, hech bo'lmasa unga galochka qo'yiladi obязательно. Необходимо достичь конца. U degani o'sha leksiyani oxirgi qismigacha ko'rib chiqish kerak, oxirgi sahifalarigacha, o'sha sahifaga bo'linganda oxirgi sahifalarigacha borib, tamom degan tugmani yoki konets degan tugmani bosgancha galochka paydo bo'lmaydi, ya'ni tizim u talabani leksiyani o'qimadi deb qabul qiladi agar mana shu amallar bajarilmasa. Mana bu требуется оценки, galochka qo'ymanglar. Bu holatda o'qituvchi kirib, talabani o'qib chiqqaniga baho berish kerak bo'ladi. Undan keyin talaba keyingi mavzularga o'tishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun bunga galochka qo'ymaymiz. Keyin kim agar xohlasa o'sha talaba ma'ruzani kirib dali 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 deb chiqib ketib galochka paydo bo'lib o'qidim deb belgilab yubormaslik uchun talaba o'sha leksiyani ichida kamida nechidir minut bo'lishi kerakligi yoki nechidir soat yoki nechidir sekundni belgilashlari kerak. Shunda masalan ma'ruza matnimiz kattaligiga qarab taxminan masalan 5 minut desam kamida 5 minut o'tirmasa u uncha matnni nima deydi? Fizikski o'qishga ulgurmasligi mumkin. O'sha holatlarda o'sha minutni shunga qarab beriladi. Keyingi parametr bor. Masalan, sizlar ma'ruzani qo'ydingizlarda muhlat qo'ydingizlar qanaqadir. Talabalar mana shu 20-aprelgacha mana shu mavzuni o'qishing shart. 20-apreldan keyin sen avtomatikski отчислениеге tushasan yoki mana bu o'qishga imkoniyating bo'lmaydi. Mana shu kursni qayta topshirishga qolasan va hokazo. Bu keyinchalikka ham foydalanishga kerak bo'lishi mumkin. Hozirgi holatda endi buni qo'shmaganimiz ma'qul. Talaba hozircha ochiq dasturli ixtiyoriy paytda kirib, mana shu qolgan shartlarni bajarsa, keyingi mavzularga o'tib ketish imkoniyati bo'lishi kerak. Bo'l, asosiy narsalar mana shu: сохранить и вернуться к курсу. Demak, ma'ruza matnimiz qo'shdik. Endi birinchi navbatda buni avtomatik birinchisi belgilab chiqaramiz, e'tibor beramiz. Bunda chiziqchalik to'rt burchak, ya'ni uzuq chiziqlik. Bunda uzuqsiz o'sha to'rt burchakda galochka turibdi. U degani buni talaba ruchnoy, buni kirib turmasdan turib ham o'qidim deb galochka berib turish ketishi mumkin. Tanishib chiqdim degan ma'noda. Ma'ruza matnini o'sha boyagi shartlarni bajargandan keyin o'zi sistema galochka qo'yib beradi. Ya'ni talabani imkoniyati yo'q, men buni tanishib chiqdim deyishga. Sistema uni boyagi o'sha bergan shartlarimiz oxirgacha o'qishi, kamida 5 minut bo'lishi, shu ma'ruzani ichida shu shartlarni bajarsa, talabada galochka paydo bo'ladi. Demak, ma'ruza matnini o'zini yaratdik, endi ichida o'sha sahifalarni yaratishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda hozir birinchi navbatda sahifasini birinchi boshdan boshlashimiz kerak. Ya'ni bizda hozir import qilish bor, savollarni klaster qo'yish imkoniyati bor, sahifalar yaratish imkoniyati bor va o'sha leksiyani ichida masalan qanaqadir savollarni qo'yish imkoniyati bor. Bizga hozircha faqat ma'ruza matni kifoya. Shunda ochamiz, birinchi sahifani qo'shamiz va papkamizda o'sha ma'ruza matnimizni iloji boricha shu bo'laklarga ajratib olsak yaxshi. O'shanda birinchi ma'ruzamiz, birinchi bo'lagi demak qo'yamiz. Matnni qo'yamiz. Так. Kema bu qismiga o'tamiz, qaranglar. Birinchi sahifani yaratganmiz-da, o'sha birinchi mavzuda
Mana bu yerda keyingi yoki masalan ikkinchi qismni shunaqa qilib berishimiz kerak. Ya'ni keyingi deb qoldirgan ma'qul hammasiga bir xil ketadi. Shunda va bu yerda sledushchaya stranitsa degan belgilashimiz kerak. Ya'ni o'sha birinchi ma'ruzani nomini kiritib, birinchi sahifani to'liq talaba o'qigandan keyin ikkinchi sahifaga o'tish uchun tugma bo'lishi kerak tagida. Bo'ldi, saqlanish stranitsa deymiz. Bu bo'ldi. Undan keyin uni kopiya qilib yoki mana bu yerda tagidan yana добавить информационную страницу desek tagidan tushadi o'zi. Shunda ikkinchi qismi kerak bizga. İkinci kısmını kiritamiz ma'ruzani. Bir, iki, üçte belgilenen şart emas. O'zlari taxminan bir qandaydir ikkita list, ikkita sahifasini olib-olibmi bo'lib chiqqanlaringiz ma'qul. Yaxshi. Xo'p, qaranglar, ikkinchisini ma'lumotni qo'shganimizdan keyin endi bu yerda orqaga qaytish imkoniyati bo'lishi kerak. Birinchi betdagi qaysidir ma'lumotni ko'rish uchun. Bu endi bir bet sifatida olaylik sahifalarni kitob desak, 3 betlik kitobcha ozi sifatida o'qiydi ma'ruzani. Demak, birinchi betga qaytish imkoniyati bo'lish uchun avvalgi deb qo'yishimiz kerak birinchi. Shunda предыдущая страница. Birinchi sahifaga qaytish imkoniyati, oldingi sahifaga qaytish imkoniyati. Yana bitta содержимое deymizda, masalan, keyin G. Bunda следующая страница. Ya'ni bundan keyin 3-chi qismiga o'tishga imkoniyat berishimiz kerak bo'ladi. Bo'ldi, сохранить страницу deymiz. Keyin 3-chisini va yakunisini qo'shishimiz kerak. Shunda 3-chi qism. Buni qismga ajratmay bitta qilsa ham bo'ladi, faqat materialning kattaligiga qarab. Agar materiallaringiz 5-6 sahifalik, bitlik bo'lib yoki 10 bit, 15 bit bo'lsa bo'lib qilgan yaxshi. Bitta sahifada endi iloji boricha 3 tagacha o'sha Word'dagi 3 biti yetarli. Undan ortig'i talaba zerikib ham ketadi. Qanaqadir keyingi qadam-qadam o'qigani osonroq tuyuladi u qanchaligini ko'rmay turib. Demak, bunda e'tibor beramiz. Bunda ham xuddi shunaqa avvalgi sahifa desem bo'ladi yoki avvalgi deb qo'ysa bo'ladi. Предыдущая deymizda, a bu yerda keyingi emas, tamom yoki tugatish shunaqa ma'nodagi so'zda va konets leksiya degan berishimiz kerak bo'ladi. Keyin mana avvalgi boshqa deganda предыдущая demay, birdaniga o'sha aynan qaysiligini ham belgilab ketishimiz mumkin. Yerda pastda qo'shilib boraveradi. Ну, mana bu formula hammasida ishlaydi. Ya'ni ketma-ketligi to'g'ri turgan bo'lsa, o'zi to'g'ri qo'yib chiqadi. Saqlaning. Ya'ni mana bu ketma-ketligini o'zgartirmasa, bu yerda o'zgartirish imkoniyati ham bor. O'sha ana premises strangesusida deb tippaga pastga olib, hozir biz to'g'ri qo'yib chiqdik mana ketma-ketligini. Demak, tayyor bo'ldi. Endi buni ko'rish uchun joyida ko'rishlaringiz mumkin. Prosmotr deysizlar. Ya'ni mana birinchisini ma'ruza matni ketdi. Keyingi deydi. Ikkinchi ma'ruza matni ketdi. Keyingi deydi. Uchinchi ma'ruza matni davom etibdi. O'sha uchinchi sahifa tamom deb ushbu binoni leksiyani tugatadi. Hozir men administrator bu kursga yozilib, ichida uchastnik sifatida turganimda qanaqadir bino bo'lardi. Hozir menga ma'lumot chiqibdi. Faqat talabalar uchun mo'ljallangan. Bahosini ko'rish degan ma'noda. Xo'p. Ma'ruza matnini tayyorladik. Mana bu yerdan yana o'sha birinchi mavzuga qaytamiz yoki plastik anatomiyani o'ziga bosib, yani butun kursga qaytamiz. Ma'ruza matnini tayyorladik. Endi o'sha video ma'ruzaga keladigan bo'lsak, video ma'ruzani tushuntirib aytib o'tmoqchiman. Hozir bo'lmasa videomiz ko'p katta bo'lib ketmasligi uchun bitta to'xtatib olamanda. Keyin o'sha video ma'ruzani chunki biz portalimiz orqali bog'lanishini va keyingi ma'lumotlarni qo'shishni o'rgatish uchun yana vaqtimiz cho'zilib ketmasligi uchun bitta to'xtatib, hozir guruhga tashlashga harakat qilaman. Keyingi darsda yana tayyorlab qo'shib tashlayman.